Surxondaryolik ayol qizlarimiz uchun yil yakuni munosabati bilan, yangi yilni kirib kelish munosabati bilan ayol qizlarimiz go'zalligi uchun, go'zalligiga yanayam go'zallik kirgizish uchun, yuzlarimizda chiroyli qilib yosharish uchun mega скидка mni e'lon qildim. 1-dekabrdan 28-dekabrgacha barcha protseduralarimga, домашний уход larimga juda katta скидка e'lon qildim. Bunaqa katta chegirmani faqatgina yilida bir marta qilaman. Eng oxirgi брендовый mahsulotlardan chegirma orqali foydalanishingiz mumkin hamda hozir brenddagi professional mahsulotlarni ham chegirma orqali домашний уход ga olish imkoniyatiga egasiz. 30 foizdan 50 foizdagi chegirmamni описание da narxlari bilan qo'yib boramiz hamda история orqali ham har kunlik ko'rishingiz mumkin. Qabulga yozilish uchun директ ga murojaat qilishingiz mumkin yoki mana shu telefon raqamiga telefon qilish imkoniyatiga egasiz va menga obuna bo'ling. Bunaqa foydali videoni yaqinlaringizga jo'natib qo'ying.